Assalomu alaykum. 27 mart 2026, juma. Hammalaring juma ayyomlar bilan. Baliq oviga chiquvdik. Buyog'i поплавой. Ko'k yangi. Bu yoqda o'nka qilib tashlab qo'yganmiz. Караська. Po'kni Chapayevdan стоянка sidan kirish tarafdagi birinchi do'kondan, baliq magazin do'konidan oldik. Talabga javob berar ekan, yaxshi, zo'r po'k. Kech payt ham yonadi. Joylarimiz mana shu yer. Suv ko'tarilib qolibdi, zo'r. Akamizni magazinini ham bir reklama qiluvdim. Yangi qayirmoqlar kelibdi. Ko'rasizlar. Natija bo'lsa tashlaymiz, sog' bo'linglar. Tanasiga sachib? Tanasiga sachyapsizmi? Mana shu bakiga o'zi chiqaraman, bo'lsa nimasini. Unda oxir o'zi kalta bor, ashi ashi ekan. Hamma kelgan o'zi deb haydadim. Baratida ashi ashiga lala lala bir chiqib bir chiqmay ruchkasiga qo'yib. Kaltasi ashi ekan. Men ham bitta apparatni olib borib sachyapsam bo'ladi. Baki. Qo'limda terilar Qo'lni yomon yetdi. Ashiga ovozlar shirasi. Bu ashi eski yerlari ham bor, qo'lni sachib oldi. Bir haftaga sachamagan. Endi o'zingda boraman. Muzika bilan qo'yib qo'yaman. Bitta olaman. Olma. Uchun sizga yuzam katta, yonam katta. Mashina olmasa bitta 2 ming berasiz. Berasiz. 100 mingga Yomon sog'madi yani. Xotin to'rtta bolasi bo'lsa.